Hurmatli do'stlar, bugun sizlarga makkajo'xorini silos qiladigan agregatini, ya'ni gektar gektar dalalarda makka ekib silos qilish maqsadida yurgan akalarimiz uchun ayni kerakli bo'lgan agregatimizni qisqacha обзор qilib beramiz. Bu agregatimiz yordamida bir vaqtni o'zida ikki qator, ya'ni 120 kenglikdagi makkajo'xorini silos qilish xususiyatiga ega bo'lgan agregatimiz bu. Bu agregatimizni стрела lari 360 gradusga aylanadi. Тележка u yoqdan, bu yoqdan, qaysi tarafdan kelishidan qat'iy nazar o'sha yerga aylanib, silos qilingan makkani moshinaga tushirib berish xususiyatiga ega bo'ladi. Bu Turkiyani Cho'qchallar zavodida ishlab chiqarilgan bo'ladi. Bu silosli kombaynimiz Turkiyani Cho'qchallar zavodidan прямой o'zimizga keladi. Dilerimiz Turkiyadagi Cho'qchallar zavodini. Bu agregatimizni yana bitta xususiyati, traktor ichidan turib boshqariladi. Uchta silindr bilan jihozlangan bo'ladi. Uchta silindrda uchta joystiki bo'ladi. Bu joystiklar nima qilib beradi? Стрела sini o'ngga, chapga aylantirib beradi. Yonidagi eng uchidagi tumshuqlarni tepaga, pastga qilib berish xususiyatiga ega. Tepaga, balandga traktorni тележка ni kelishiga mo'ljallab настройка qilsanglar bo'ladi. Bu joystiklari pastdan emas, shlankalar uzun qilib ishlangan, чтобы traktor ichiga olib kirib ketiladi. Traktorist o'zi bir vaqtda o'zida ham buni, ham traktorni haydab ketish imkoniyatiga ega bo'ladi. O'shaning uchun bular bemalol traktor ichiga yetib boradigan qilib ishlangan. Bu agregatimizni pichoqlari 12 ta bo'ladi, soni 12 ta bo'ladi. Mana bunaqa pichoq chaqlaydigan charxlar o'zida bo'ladi, одноразовый bo'lmaydi. 12 ta pichoq yordamida selosni yarim santimetrgacha maydalasa bo'ladi makkajo'xorini. Через один olib 2 santimetrgacha mayda qilsa bo'ladi. Kimdirlar объем ga ishlaydiganlar bo'ladigan bo'lsa, 200 santimetrga maydalayman deydiganlar через один pichog'ini olib tashlab 200 santimetr maydalaydi. O'zimga ishlayman, слишком mayda bo'lsin deydiganlarga 12 ta pichog'i bilan qoldirib ishlatsanglar ham bo'ladi. Xohlasanglar, makkajo'xorini sotasi bilan qo'shib maydalab silos qilib beradi. Xohlasanglar, sotasini отдельно terib olib, poyasini o'zini silos qilsanglar ham bo'ladi. Bu agregatimiz ikkita reduktorlar bilan jihozlangan bo'ladi. Bu yog'ida ikkita reduktori bo'ladi. Bu reduktorlar 540 оборот da ishlashga mo'ljallangan bo'ladi. Reduktorlar ham o'zini Cho'qchallar zavodini reduktori, mana bu yerda o'yib yozilgan bo'ladi modellari. Bu reduktorlar 540 оборот da mo'ljallangan. 100 ot kuchidan yuqori bo'lgan любой traktor ishlatish xususiyatiga ega bo'ladi. Bu hozir mana shu положения si traktorni mana shu orqasiga taqilib, dalaga kirib olib, traktorga yo'l ochib olish uchun orqachalab задний ga yuriladi. Ikki qator terib bo'lgandan keyin mana bu dishlarimiz ochiladi, yoniga o'tiladi. Yoniga o'tgandan keyin traktor yonidan yuradi, oldimachasiga yonidan yurib, bemalol makkajo'xorini silos qilish xususiyatiga ega bo'ladi. Buni oldidagi barabanlariga e'tibor qilsanglar bo'ladi. Barabanlari krokodil tishlari bilan jihozlangan bo'ladi. Tishlari, barabanlari baquvvat bo'ladi, zich joylashgan bo'ladi. Makkajo'xorini qancha massa bo'lsa, shuncha tez ishlaydigan barabanlar bilan jihozlangan. Bu ani qalin ekilgan, ko'p ekilgan makkajo'xorilar kelganda sekinlab qolmaydigan, qancha massa bo'lsa, shuncha massani bemalol o'zini bag'riga olib ketib, tepadan silos qilib chiqarib berish xususiyatiga ega bo'lgan agregatimiz hisoblanadi. Oldidagi стойка lari makkajo'xorini bunga mo'ljallab yotqizib berishga moslashtirilgan bo'ladi. Bemalol Samarqanddagi Jomboydagi ikkita filialimizdan и Toshkentdagi Qibraydagi bazamizdan, Xorazmdagi filiallarimizdan bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Kimga yana qo'shimcha ma'lumotlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, qo'shimcha ma'lumot olinglar. Yanada ham ko'proq ma'lumot, boshqa agregatlar to'g'risida ham ma'lumot olmoqchi bo'lsanglar, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, sizlarga bundan ham sifatli va bundan ham zo'r agregatlarni qo'yib borishda davom etamiz. Bu hozirda faqat Cho'qchalar zavodniki mavjud. Xudo xohlasa, sezonga yaqin boshqa zavodlarni ham silosli kombaynlarini yetkazib berishda davom etamiz. Bizani kuzatishda davom etinglar, o'zinglarni ehtiyot qilinglar.